Assalomu alaykum, Quvasoy kuzatib boruvchilari. Mana bugungi 5-iyun 2026-yilda tugatgan montajimiz. Makka 1.65 ga 1.65 ikkita rom. Hop, bitta 1.20 ga 2.60 bitta eshik olib kelib o'rnatib berganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Hop, bitta 1.65 ga 1.70 rom. Bu tomonda. Bittasi bu tomonda. Подогонник lari bilan ikki qavat oq aynak, eshiklar bir qavat gullik, tevasi oq. Har doimgidek Quvasoy akfida to'rttadan oshiq moshiq ko'rishinglar mumkin. Original ruchka zamok. Yopilishiga bitta baho berib qo'yasizlar. Yetib borib yopiladi. Bunaqa haligi daq daq qaytib urilmaydi, xudo xohlasa. Alyumin Aldox 1 profili. Yumshoq qulflanishlari. Hamma yog'i zich, ikkilamaydi. Har doimgidek SPS yumshoq rezinka. Alisher komplekt ruchka zamok. Original Redpen firmasiga tegishli lambrilar. Hop. Ichkari tomondan ko'rinishi, rezinkalari to'liq holatda bo'lgan. Bunga plastik pingaletlar qo'yib berganmiz. Ichlariga temirlar solib, ertaga chiqib ketmaydigan qilib berganmiz. Hop, bu tomonda komfort подогонник, romlarda ham 3 tadan oshiq-moshiq. Ko'rishinglar mumkin. Romda ham Alisher Okinlik 300 skorlik. Bunisi ham xuddi shunaqa 3 tadan o'nlik petlar. Skori 3 ta skorlik. Hop, zatsepkalari to'liq qo'yilgan. Bitta, ikkita, tevada uchta. To'liq metal. Soyedinitellar original soyedinitel. Polvon samolyotlar urilgan. Hop, spayetlar boshidan oxirigacha 1400 lik, 1600 lik qo'yib berganmiz bo'yiga. Shtabiylarda choklarni ko'rishinglar mumkin. Hammasi birdek tekis holatda, go'zal holatda kelib bergan. Taylari benalangan. Buniki ham, buniki ham 100%. Narxi 5 500 000 so'm kelib qimmat beryapmiz. Manzilimiz Quvasoy shahar, Qizilaskar mahalla, Olmabog' ko'chasidamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Quvasoy akfaga aloqaga chiqaverasizlar. Doimo arzon va sifatli narxlar faqat bizda.